Bismillahirrahmanirrahim. Talbiyesi İblis kitabından Zikru Talbiyesi İblis Alel Avam. Şunu okuyetkendik. Şunlardan yana bir mavzu. Ve min talbiyesihi alel avam. Şeytanı avamlarga kılıydıken nayrenlerden biri. Ular nafslarını masiyetke koyu varad. Hani bilgen hayali yekigen masiyet kılıb yurad. Ularga eğer daşnam verilse zindiklar gapini gapirishadi. Ba'zilari aytadiki, men nasiyani deb naqdni tark qilmayman deydi. Ya'ni dunyoda bu olayotgan lazzati, ma'siyatdan olayotgan lazzati naqd. Shu oxiratdagi lazzat esa u nima? Nasiya. Nima qilaman naqd deb, naqd tark deydi, nasiyani deb. Nasiyani deb naqdni men tark qilmayman. Shunaqa qilib aqllilik qiladi deydi. Agar ular bilganda edi bu narsa o'zi naqd ham emas, ma'siyat ya'ni. Naqd emasda u, chunki balo tayyorda undan keyin, ma'siyatdan keyin. Yani. Chunki bu harom. Avom, umumiy insonlarga-da bu ya'ni. Innama yukhayyaru bayna naqdi va nasiya al-mubahayn. Kishiga qachon ixtiyor beriladi? Naqdni tanla yoki nasiyani tanla deb ikkalasi ham muboh bo'lsa-da, to'g'ri ana unda sizga hech kim ma'lumot qilmaydi. Ularni misoli xuddiki bir bezgak tegan bir johil kasalning misoliga o'xshaydi deyapti. Masalan mahmumin jahil. Bir odam masalan istima qilyapti. Kasallangan. Asali yot tariga. Endi bu yanada kuchaytirib yuboradi tarigini issiqligini. Bezgak. Asal yeyapti qarasangiz. Voy asal yema desangiz u nima deydi? Bu asal yeyishga ishta ham naqd. Tuzalishim esa nima deydi? Nasiya deydi-da. Shu inson agar shunaqa desa odamni uni majnunga chiqaradi. Ya'ni bu narsa aslida naqd ham emasda yeyotgan narsasi. Ortidan uni balo tayin turibdi ya'ni. Keyin agar ular iymonni haqiqatini bilganda edi, mana nasiya aslida rost va'da xilof qilinmaydigan va'da ekanligini bilardi. Mana yeyotgan narsasidan ko'ra yoki shahovatdan ko'ra naqd aslida mana shu va'da qilingan nasiya ekanligini bilardi deyapti. Ular yana bilsinki, masalan tijoratchilarda ishini qarang. Tijoratchilar katta bir miqdorda molni xatarga qo'yishadi. Ozgina foydani o'ylab. Tijorat shundan tashkil topadi o'zi. Katta pul tikadi, ozgina-ozginada foyda keladi deydi. Ana shuni o'ylab, mana shuni pul tikadi deyapti. Ular ana shunda agar shu tijoratchining holatini bilganda edi, ana shu ozgina narsani ular tark qilayotgani arzimasligini bilardilar, umid qilayotgan narsalari esa ko'pligini bilardilar. Agar ular dunyoda afzal ko'rayotgan narsalar bilan o'z narsalaridan qo'ldan chiqayotgan narsalarni o'zini ajratib bilganda mana bu dunyodagi narsalarni larau ta'jil ma ta'ajjalu dunyoda olib qo'ygan narsalarini ta'jil bo'lish kerak-da Alloh ham ta'jil ma'suslarda hamza bilanmi? Ha? Ayn bilanmi? Larau ta'jil ma ta'ajjalu. Ya'ni iloji boricha shoshishlikni ko'rgan bo'lardi deyapti. Ya'ni oxiratga demoqchi bo'lsa-dagi. Chunki ulardan doimiy katta bir foyda qo'ldan ketayotgan bo'lardi. Va ularni bu azobga tushirayotgan bo'lardi. Bu ochiq azob. Allazi la yatalafa bu tugallanmas azob ya'ni. Ba'zilar aytadiki, avomlarda Alloh karam zot deydi, karam zotku deydi. Ya'ni kechirimli zotku deydi. Afv qiluvchi zot, marhamati keng zot deydi. Umid qilish ham dindan-ku deydi. Mana murjiylarda bu, hozirgi zamonamizda ko'p odamlar shunaqa e'tiqodda yuradi. Alloh rahmli zot deydi-da hali. Alloh yerlar qasin o'zi deb yuraveradi. Ular keyin bu orzularini, g'ururlarini umid deb nomlaydi, roja, ya'ni Alloh taolodan umid qilyapman deb nomlaydi. Mana shu ko'p gunohkorlarni halok qilgan narsa bo'ladi. Ya'ni odamlar gunoh qilib umid qiladi. Aslida inson qachon roja, ya'ni Allohdan umid qiladi? Yaxshilik qilib Allohdan bir yaxshilik qilib, Allohning rahmatiga bir harakat qilgan odam umid qiladi-da. Ulaik yarjun rahmatalloh degani Alloh taolo. Iymon keltirgan, solih amal qilgan, jihad qilgan, hamma yaxshilik qilgan o'shalar nima? Alloh rahmatini umid qiladi. Inson gunoh qilib umid qilmaydi rahmat. Qala Abu Amr ibn al-Ala balag'oni annal farazdaq jalasa ila qaumin yatazakkaruna rahmatalloh. Farazdaq bir kuni bir odamlar oldi o'tirib. Farazdaq bu shu faylasuflardan birida. Ular Allohning rahmatini zikr qilib o'tirgan odamlar ekan. Alloh rahmati haqida gap ketyapti. Bularda o'sha farzdaq Allohning rahmatida eng ko'ngli keng edi.
Ya'ni eng keng oladigan odam Alloh rahmatini mana shu farzda qildi deyapti. Keng oladigan odam deganda maqsad bu yerda Alloh kechiradi, Alloh rahm qiladi deb bilgan ishni qilaveradi. Mana shu rahmatini juda kengaytirib yuborish degan ya'ni. Hattoki buni aytayapti kishi uchun odamlar u farzda qilsa aytar ekan. Nega sen pokizalarni tuhmat qilasan? Hattoki pokiza ayollarni zoniya deb tuhmat qilar ekan. Aslida bu kabira gunohku. Qotful muhsanat. Shunday deb tuhmat qilar ekan. Nega sen tuhmat qilasan desa aytar ekanki, menga aytinglar. Agar men ota-onamga jinoyat qilsam, shu Robbimga qilgan jinoyatdi. Masalan, ota-onangizga gohida osiylik qilasiz-ku. Shu ota-onam endi hech ko'ngli xushnud bo'ladimi deyapti. Meni bir tandirga tashlashlikka, cho'g'iga to'la bir olovga tandirga tashlash istaydimi ota-onam? Men bir xato qilib qo'ysam deydi. Albatta odamlar aytadiki, yo'q deydi. Ular senga rahm qiladi, qanday sen tandirga otadi? Ya'ni nima qilsangiz ham baribir ota-onangiz sizni xo'b urishadi, so'kadi. Lekin tandirga jahannamga olovga otgandek qilib otmaydi-ku. Endi bu aytayaptiki, men Robbimni rahmatiga bu ota-onamni rahmatidan ko'ra ko'proq ishonaman deydi. Farzda shunaqa deyapti. Mana bu shuning uchun u rahmatiga suyanib olishligi hamma ma'siyatlarda unga yo'lini ochib beryapti. Ota-ona meni tandirga tashlamagandek, Robbim ham meni tandirga tashlamaydi deyapti. Mana bu ham aslida xato narsa, chunki bu ma'siyatga Allohning rahmatini hujjat qilish. Ma'siyatning ro'parasida Allohning g'azabi turadi. Savobning ro'parasida Alloh rahmat turadi, ya'ni. Vali shuncha aytadilar, mana bu bir katta johillik bu. Chunki Alloh azza va jallaning rahmati riqqatli tabiat emas bu. Ya'ni haligi ko'ngil yumshoqligi emas. Masalan, ota-onaning rahmati bu nima? Ko'r-ko'rona rahmatda bu. Ota-onaning rahmati. Ko'r-ko'rona rahmat. Shuning uchun ham bolaga manfaatlik, manfaatsizligidan qat'iy nazar bola so'ragan narsasini chidab tura olmaydi, ota-onasi beraveradi. Bu ko'r-ko'rona rahmat degan. Alloh taolaning rahmati unaqa tabiat emas, shunchaki ko'r-ko'rona rahmat qiladigan. Agar unaqa bo'lganda ham, agar Alloh taolo shunaqangi ota-onaga o'xshagan haligi bir rahmati tabiat bo'lganda edi, bir chumchuqni so'yishga ruxsat bermasdi kerak bo'lsa deyapti. Chunki rahm qilardi uni ham so'yilishligiga. Xuddi shuningdek bir bolani ham o'ldirmagan bo'ladi. Masalan, bolalar o'lyapti. Alloh taolo aslida shu ota-onaga o'xshaganda rahmi bo'lganda, ya'ni haligi yumshoqlikda u, nima shunchaki achinish ya'ni. Unaqa narsa bo'lmasdi deyapti. Va biror kishi jahannamga kirgizilmaslik kerak edi. Lekin mana maqsad bu yerda Allohning rahmati bu ibodat bilan bo'ladi. Wa bi isnadin an Abbad qala al-Isma'i kuntu ma'a Abi Nawas bi Makkata. Makkada Abu Nawas degan odam bilan o'tirgandik deydi. Abu Nawas endi bu ham o'sha haligi sufilarning birlaridan bu. O'zicha ma'siyat qilib, ma'siyatga Allohning rahmatini hujjat qiladiganlardan. Qarasak, bir soqoli chiqmagan yigitcha, bolacha Hajar al-Aswadda istilom qilib turibdi ekan. Tavof qilyapti. Shunda Abu Nawas menga aytdiki, Allohga qasam, men shuni Hajar al-Aswadda oldida o'pmaguncha ketmayman dedi. Aslida biz o'tdik-ku bularda shunaqangi amrotlarga qarash, ushlarga suykalish kasalligi bor deb. Ya'ni soqolsiz yigitlarga. Endi bu shu darajada Allohning rahmatiki ko'pki deb Allohning rahmatini o'zi ko'rsatmoqchi bo'lyapti. Borib shu ishni men Hajar al-Aswadda oldida qilaman deyapti. O'ynashmoqchi-da bu ya'ni. Go'yoki ko'l qo'yinglar, Alloh meni qanchalik rahm qiladi demoqchi bo'lib, mana shu ishni qilishga qo'l uryapti. Aslida bu munkar ish. Munkarni yana Hajar al-Aswadda oldida qilish undan ham munkar ish. Shuda oldiga o'tirgan haliga bir kishi aytdiki, "Ey holinga voy bo'lgan, Allohdan qo'rq" dedi. "Sen Baydul Haromda o'tiribsan. Bunaqangi pastkashlikni qilma" dedi-da. "Va sen Allohni Baydul Haromida o'tiribsan" dedi. U aytardiki, "Iloji yo'q, bir o'pmasam bo'lmaydi shuni" dedi. Aslida bu shunchaki o'pishmasda bu, shahvat bilan o'pa bor bu. Haligi bolani shahvat bilan o'pishni qasd qilyapti. Keyin Hajar al-Aswadni oldiga keldi. Haligi bola ham kelib Hajar al-Aswadni istilom qilmoqchi bo'ldi. Abu Nawas shoshilib borib, shu yuzini bolaning yuziga qo'yib, shuni o'pdi deyapti. Men qarab turgandim. Shunda aytdimki, "Men Alloh seni holingga voy bo'lsin, Allohning haramida o'tiribsan sen" dedim. Ya'ni bu ishni qilma, Allohning g'azabi keladi senga desa, u aytardiki, "Da'za ank, bu gaplaringni qo'y" dedi. "Meni Robbim rahmli" dedi. Ma'siyat qilib turib, ma'siyatiga yana Allohning rahmatini ro'kach qilyapti. Keyin mana shu yer aytib berdi deydi. Ikkita oshiq ikkalasining yanog'i bir-biriga yo'liqdi Hajar al-Aswadda islom qilayotganda dedi. Yani o'zi bilan haligi yigitchani nima deyapti? Oshiq deb nomlayapti. Ashiqoni iltaf va xoddahuma inda islomi Hajar al-Aswad.
فَاشْتَفَيَا مِنْ غَيْرِ أَنْ يَأْسَمَا كَأَنَّمَا كَانَ عَلَى مَوْعِدِ İkilesi birbirinden iştefaya yani şehvetini kandırdı. Anasının gayrizesini kandırdı diye yaptı. Hiç ikilesi birbirinden günahkar bulmazdan diye. Yani günah bu geldiğini hem tamam yaptı. Günahkar bulmadık biz diye yaptı. Hatta ki ikilesi gelişilgen, vadeleşilgen uğrunda bu gendik bul dedi. Şuna kılıp şirayet verdi. Malum fethediler ki bana bunlar da bunaka cüratıge karayın diye. Bu Allah'ta rahmetige kar yaptı. Onun cezası katıklıgın unutu yaptı. Allah'ın hürmetini poymal kılıp durdu o zasıdı. Şunun cezası katıklıgın unutu yaptı. Hazırki zamandaki bana o damlalar, imamlar, ulema ussalatin, ya ki şunlar yakılıp durgen bana patçaklar, hakimler, bana şu mezhepte de Allah bizde yaşkur edi. Yaşkur gen uçtan bizde şuna kadar katta bir mezhep ki utkızı koyup dedi öyleydi. Allah rahmet ki izot da bana bizi şuna kılıp şu cahilege bir koyuptu bizi de öyleydi. Bana Firavun aslında bulardı, otası da bu arada. Firavun adamlarına karab şuna kadigen de nege min adeşken buluyduken kareyler şunca katta davlet min kulumdu bu sadigen. Ne oldu min adeşken bulamadı diye. Ve hadihil anharu tecri min tahtiydiken. Şunca daryolar teklerimden akıp durgen bu sadigen. Şunca adam adeşken bulamadı diye. O zaman adamlar şuna kabul çeydi de yani. Allah da rahmeti ki hemenler seni yuvuradı yani. Şiddetül iqab unutadı. Hürmetli poyma alıkıgendeyken herhangi cezanı unutadı. Ve qazakarna fi avali hadal kitab. Aslında biz bu kitabda avalda zikir kıldık. Onlardan biri bir ayol bilen Kabe'nin içinde zina okuyken. Bir adam. Ayol bilen Kabe'nin içinde zina okuyken. İki resim taşka eylem okuyken. Musiqi hacerayın. Yani aslı bu utmaçta bugün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulat kilişten aldın. İsaf bilen naile degen bir İkide but senem bugün. Böyle Safa tipariginin üstünde turgen bunlar. İkincisi Marva tipariginin üstünde turgen. İsaf ve Naila degen ikide senem. Şu ikide senemin kilip çıkış tarifi şunu diye bugün ki bu ikilesi ikide aşık maşık bir yigit bilen bir kız bulup Kabe'nin içi yekirip zina koygen ikilesi. Kabe'nin içi de. Şimdi ikilesi taşka ile mi koygen değiller. Müşrikler kiyen bu ibret bulsun bizge, Kabe'nin içinde şuna kıkır edigen işte cezası ne bu işliği deyip onlarda alıp birini Safa'nın tipeliğine koygen, birini Marva tipeliğine koygen. Safa bile Marva ortası yugurladı yok. Safa gibi olsa karaydı, ha bana karaydı, zinakarat ahvalını taşkaylan yatıptı deydi. Marva'nın aldı gibi olaydı, yani onların karaydı, ha karaydı, bu ham taşkaylan yatıptı deydi. İbret üçün koyup, zamanla otup ki uşağın uzunca sıkıntı gittikken, iktizanı yani uzunca. İktizanı kadar uzunca sıkıntı gittikken. Ular da ham aytayapti ki mana shu narsa majbur qilgan shu ishni qilishiga. Ya'ni go'yoki Alloh kechiradi deb rahmatiga suyanib olgan. Yuqoridagi Abu Navvosni o'lim to'shagida yotganda oldiga kirishdi. Abu Navvos haligi bolani o'pdi-yu, hajrlar sifatida oldi. Odamlar Abu Navvosga aytdi, Allohga tavba qilgan bo'lding deganda. U aytar ekan, "Meni qo'rqitmoqchi bo'lsalar, men qo'rqmayman" deyapti Allohdan ya'ni. Hammod ibn Salam menga hadis aytgan, Yazid ibn Qoshidan, u Anasdan radhiyallohu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytgan ekanlar ki لِكُلِ نَبِيِّنْ شَفَاعَ وَاِنِّي اِخْتَبَأْتُ شَفَاعَةِ لِأَهْلِ الْكَبَائِرِ مِنْ اُمَّتِي Her bir peygamberin şefaati buladı. Men şefaatimni ümmetimden kebiri ahli bugün kişilerge ap koygen ben degen. Katta günah kigen insanlarge şefaatte ap koygen ben deyaptılar. Şu hadisi hüccet kılığı ayeti yaptı ki men uçlardan bulmayayım mı? Nime deyizler deyaptı. Men şefaat kılınır mı? Demekçe de yani. Bana bir daha hem nime Allah da rahmetiyle suyan oluyor. Muallif rahimahullah dediler ki bu hata buluyor ben adamda. Ne dediyse birinciden bu Allah da rahmetiyle karab koyuyordu. Ceza tarafıyla karab yaptı. İkinciden bu ünlü koydu ki Allah'ın rahmeti tabakı gelirge buladı. Kimge? Tabakı gelirge. Allah Azze ve Celle etkendik. Ve inni la gaffar. Elbette min kişi uçman. Kimge? Limen? Tahap digen. Tabakı gelen kişige. Hiç var mıydı o zaman o zaman? Xuddi shunday boshqa oyat deyman. Va rahmati vasiat kulli shay. Rahmatim hamma narsani qamragan. Lekin xo'p qamragan. Kimga foydasi tegadi Allohning rahmatini? Fasa aktubuha lilladina yattaqun degan. Taqvodor bo'lganlarga uni bitaman degan. Kimga foydasi tegadi demak rahmatni? Taqvodor bo'lganlarga foydasi tegadi. Mana bu nayrangi shayton. Shuning uchun ham ko'p avomlarni halok qiladi. Biz mana buni ahli iboha zikrida batafsil aytib o'tdik. Ahli iboha zikri degan haligi bir ibohat bir toifasi bor dedik-ku, hamma narsani muboh deb tashlaydigan. O'shalarda ta'rifida o'tgandik. Yana bir avomlarda ba'zilari borki, shunaqa deb aldanadi. Ha ulai ulama yuhafizuna alal hudud
Fulanun yef'alu kaza ve fulanun yef'alu kaza fa amri ana qarib. Ba'zi avomlar shunaqa hujjat qiladi. Mana ulamolar deydi, hududlarni muhofaza qiladigan odamlar deydi. Ya'ni aslida ulamolar shunaqa bo'lish kerak-da, hududlarni muhofaza qilish kerak. Hududlarni muhofaza qilish degani, ya'ni halolni halol, haromni harom deb o'shalar aslida turib berish kerak-ku. Avomlar shuni hujjat qilib oladi. Mana olimlar deydi, shunaqa qilib yuribdi deydi. Men undan-da bir yaxshi-kuman deydi. Meni ishim undan-da yengil deydi. Bizda odamlarda ham bor-ku. Bir masiyatini aytsangiz, amal domla qilib yuribdi-ku o'shani deydi. Palonchi odam qilib yuribdi-ku deydi. Mana shuni aytyapti-da. Bu nayrangni ochishlikni yo'li shuki, johil bilan odam taklif bobida, johil bilan olim taklif bobida bir emas. Ya'ni olim agar qilib yurgan bo'lsa ham, ehtimol uni olimligi uchun mahfat qilishi mumkin deyapti-da. Johil bilan olim taklif bobida bu bir deyapti ya'ni. Taklif bobida bir deyapti ekan. Fa'olabatul hawa lil alimi la takunu uzran lil jahil. Shuning uchun olimga agar ba'zida havoi nafs g'olib kelgan bo'lsa, bu johilga uzr bo'lmaydi. Ba'zilar aytarkanki, mening gunohimning miqdori ma qadru zambi hatta uaqob va man ana hatta uaqos va zambi la yadurruhu va ta'ati la tanfa'uhu. Mening gunohim qancha yamidiki jazo berilsa menga deydi. Mening gunohim ko'p emas deydi-da. Yoki mening gunohim qancha ekanki meni bir jazolansa deydi. Mening gunohim menga zarar bermaydi. Mening to'atim Allohga zarar bermaydi, foyda bermaydi, gunohim zarar bermaydi deydi. Allohning afusi mening gunohimdan da buyuk deydi. Bu ham o'sha murjiylarning gapi ya'ni. Ularda bir aytgan ekanman. Man ana indallohi hatta ida aznabtu la yaghfiru li zambi. Men Alloh taolda kimman deydi, gunoh qilsa mag'firat qilmaydigan. Nima deb o'ylaydi o'zicha, ya'ni gunoh qilsa mag'firat qiladi demoqchi. Bu katta bir ahmoqlik deyapti. Chunki ular o'ylayaptiki, Alloh go'yoki o'ziga zid darajadagi, o'ziga teng darajadagi insonnikini jazolaydi degandek fikr qilishyapti. Kim ular bilishyaptiki, ma'lumu annahu bil muxalafati qad saru fi maqamin mu'anid. Ular bu Allohga xilof qilishi bilan mu'anid darajasiga chiqib qoldi. Ya'ni qaysar, qaysar kofir darajasiga chiqib qoladi. Va sami'a ibn Aqil rahimahulloh rajulan yaqul من أنا حتى يعاقبني الله فقال له أنت الذي لو أمات الله جميع الخلائق وبقيت أنت لكان قوله تعالى يا أيها الناس خطابا لك ابن عقيل بر آدم ايشتيب قالغان экан бир одам айтган эканки мен кимманки аллоҳ менга иқоб беради деди ҳеч ким эмасманки аллоҳ назрида дедида нега менга жазо беради ибн ақил шундай айтган эканда сен шундай кишисанки тасаввур қилган аллоҳ жамики халоиқни ўлдириб орса битта сен қолсанг ey odamlar degan Allohning so'zi senga tegishli bo'ladi deyapti. Sen o'shasan deyapti-da. Hamma inson shunaqa tasavvur qilish kerak demoqchi. Va minhum man yaqul sa'atubu va aslah. Ba'zi avomlar shunaqa deb yuradi. Men hali tavba qilaman, hali solih bo'laman deydi. Va kam min sakinil amali min abla. Qancha shu orzuga suyanmagan odamlar borki, abla, ya'ni shunaqangi ahmoq odam bo'lib ketgan deyapti. O'lim uni olib ketib qolgan tavbasidan oldin. Shuning uchun hech qanday bir qat'iyatsizlikki, xatoni shoshilib qilib qo'yib, savobni kechiktirish. Ya'ni to'g'ri ishni keyinga qoldirish. Ehtimol chunki insonga tavbaga fursat bo'lmay qoladi. Gohida keyin tavbasi sahih bo'lmay ham qoladi, gohida qabul bo'lmay ham qoladi. Keyin agarchi tavba qabul bo'lgan taqdirda ham jinoyatdan hayo qolib ketadi insonda. Masalan, jinoyat qilgandan keyin inson baribir Allohning oldida shuni hayosi qolib ketadi. Ma'siyatni xatarini achchiqligi mana bu insondan ketqizib qo'yadi tavbani qiyinchiliklarini. Tavba qabul bo'lmaydigan qilib qo'yadi. Ba'zilar tavba qiladi degan tavbasini buzadi. Unga shayton har xil nayrang xiyonatlarni olib kiradi. Uni zaifligi, azmi qarori zaifligini bilganligidan. Va bi isnadin anil hasan annahu qol Hasan aytgan ekan: "Idza nazara ilayka ash-shayton wa ra'aka ala ghayri ta'atillah ta'ala fa'na'aka" وإذا رآك مداوما على طاعة الله ملك ورفضك وإذا رآك مرة هكذا ومرة هكذا طمع فيك حسن aytibdiki agar shayton senga qarasa-da seni Allohning to'atidan boshqa narsada ko'rsa, masalan masjidda, doim masjidda ko'rsa, senga o'limni xabarini berib qo'yadi deyapti. Ya'ni bo'ldi, sen tamom bo'lsan deydi-da. Har kun masjidda ko'rsa shayton sizni haligi vasvasa ham qilayotmaydi endi. Bo'ldi, siz tamom bo'libsiz, da'at degan. Agarda seni doim Allohning to'atida yurganligingizni ko'rsa,
sendan malollanadi, rad qilib tashlab ketaveradi. Ya'ni bu odamdan ham foyda yo'q deydi-da, bu tinmaydi. Lekin agar seni bir kun unday, bir kun bunday holatda ko'rsa, sengagina tama qiladi, deyapti. Shunaqa odamdan umid qiladi-da, ana shuni buzishdi shayton ya'ni. Va min talbisihi alayhi. Yana bu shaytonni qiladigan nayranglardan biri odamlarni bir taniqlik nasabi bilan aldab qo'yadi. Men Abu Bakrni bolasidanman deb yuradi, qarayiz masalan. Yoki men Alini bolasidanman deb yuradi. Yoki men Hasanni avlodidan sharifman deb yuradi. Yoki Husaynni avlodidan sharifman deb yuradi. Shunaqa narsa bilan aldanadi. Yoki meni nasabim paloncha olimga yaqin deydi. Yoki meni nasabim paloncha zohidga yaqin deydi. Va ulai yabnuna amrahum ala amrayn. Bular ikki ishga o'zlarining holatlarini qurishadi. Birinchidan ular aytishadiki, demak, kim bir insonni yaxshi ko'rsa, o'shani bolalarini ham, ahlini ham yaxshi ko'radi deydi. Ikkinchidan ular aytishadiki, bular bizga shafoat qiladi deydi. Masalan, avloddan bo'lganligimiz uchun shafoat qiladi deydi. Eng shafoatiga haqli inson ularni o'zini ahli, bola-chaqasi deydi. Bu ikkita ish ham xato deyapti. Chunki muhabbat bu Allohning muhabbati emas, odamlarning muhabbati emas deyapti. Ya'ni odamzod masalan muhabbat qilsa, o'zini bola-chaqasiga hali rahm qiladi. Aslida Alloh taolo esa itoat qilgan kishinigina yaxshi ko'radi. Aslida ahli kitobga qarang mana, kimni bolasi ahli kitob? Yaqub alayhissalom bolalari. Ya'ni yahudiylar kim? Yaqub alayhissalom bolalari aslida ular. Ularda lekin otalari ularga manfaat bermadi. Agar otani muhabbati joriy bo'lganda, mana shularni ba'zisiga joriy bo'lardi. Ammo shafoat esa Alloh taolo shafoat haqida aytib qo'ygan, shafoatni ham Alloh rozi bo'lgan kishilargagina qila olishadi. Shuning uchun Nuh alayhissalom o'g'lini kemaga olmoqchi bo'lganda Alloh nima dedi? Innahu laysa min ahlik. Bu sizda ahlingizdan emas dedi. Va Ibrohim alayhissalomning otasiga qilgan shafoati foyda bermadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning onasiga qilgan shafoati foyda bermadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Fatimaga aytganlar, men sendan ham Allohning oldida biror narsani behojat qila olmayman degan. Kim agar otasi najotga topgani sabab najot topaman deb o'ylasa, bu xuddiki otasining qorni to'ygani sabab men ham to'yaman deb o'ylagan odamdek deyapti. Haqiqatda shunaqada, otaning qorni to'ysa, bolaning qorni to'ydi degani emas-ku ya'ni. Xuddi shuningdek, ota najot topsa, bola najot topdi ham degani emas-ku ya'ni. Ha, shu yerda to'xtaymiz inshaalloh. Allohu akbar.